Assalomu alaykum, hurmatli IMAX mebel kuzatuvchilari. Andijonda, Semashkada yangi obyektga 2 komplekt mebel qo'yib berganmiz. Ushbu obyektimizni tomosha qilishinglar mumkin. Kamin Kashmir eksklyuziv modelimiz uyga juda ham chiroyli tushgan. Egalariga buyurib nasib qilsin. Ona bola o'zlariga bir xilda model tanlashgan. Bu o'g'lini xonasi. Sovuq kunlar mana bunaqangi atmosferada ishdan kelib charchoqlarini chiqarsa bo'ladigan atmosfera bo'ldi. Hozir onasini xonagisiga ham kiramiz. Ushbu xonadon tashqarida sovuq bo'lishiga qaramasdan ichkari shunchaki bahor bo'lib yotibdi. Hamma yoq yam-yashil, kislorod. Maza qildim bu xonadonga kelib. Mana bunisi onasini xonasi. Bu yerga ham kamin eksklyuziv kataniya rangini qilib berganmiz. Agar sizlarga ham shunaqangi yaxshi mebellar kerak bo'lsa, aloqadamiz, xizmatdamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, like bosish esdan chiqmasin.